assalomu alaykum do'stlar sizlarga bir mudhish haqiqat sizlarni kim kuzatyapti telegram orqali shuni bugun bilishni o'rgataman sizlarga buning uchun biz telegramga kirib olamiz bu har qanday telegramda ishlaydi telegram -de telegram telegraf, plus har qandayda ishlaydi biz buning uchun mana uyda turgan uchta nuqtagakirib uchta chiziqqa kirib olamiz undan so'ng sozlamalar ya'ni nastroykaga kiramiz kiramiz kirganimizdan so'ng mana maxfiylik va xavfsizlik deb qo'yibdi ikkinchi bo'lib o'shanga bitta bosamiz bu yeri esa mana fo sensanslar deb qo'yibdi de. o'shanga bitta bosamiz mana mening telefonim telegram to'g'ri Galaxy nol bir to'g'ri men sizda mana shu yerda mana shunga o'xshagan vajlar bo'lsa ularni darhol o'chirib tashlang chunki ular sizni kuzatishyapti 4 to'rttasi kuzatayotgan ekan men darrol ularni o'chirib tashladim ularni o'chirib tashlash uchun esa ularni ustiga bir marta bossangiz ikkita chiqadi ikkitasi bir qizil bilan yozilgan birsi ko'k bilan yozilgan bu o'chirish deb qo'yibdi qizildagini bitma qizildagini bitma bir marta bossangiz o'chib ketadi bu sizning telegram yoki prilojeniga hech qanday zarar yetkazmaydi faqat sizni kuzatayotgan odamning telegramini o'chirib tashlaydi u sizni boshqa ortiq kuzata olmaydi hech qachon mana bu birinchisini o'chirmang agar uni o'chirsangiz o'zingizning telegramingiz ham o'chib ketadi endi men sizlarga telegramga kod qo'yishni -ko o'rgataman buning uchun biz kirish kodi bilan qulflash deganga bitta bosamiz keyin mana shunga bitta bosamiz mana kirish kodi bilan qulflash deganga mana shunday de joy chiqadi sizlar o'shanga xollagan kodingizni ketasiz. iloji borlcha qiyinroq kod kiriting agar telefoningizdan faqat o'zingiz foydalansangiz qiyinroq kiritganingiz ma'qul agar o'zingiz foydalanmasangiz boshqalar ham foydalansa unda o'zingiz bilasiz ishqilib o'zlaringiz kodni unutib qo'ymanglar agar unutib qo'ysangizlar keyin telegramni o'chirib boshqatdandan yuklashingizga to'g'ri keladi men ellik to'rt degan mana kodnii yozdim mendan yana qaytarishimni so'rayapti ellik to'rt mana mana shunday bo'ladi keyin chiqib ketasiz chiqib ketganingizdan so'ng telegramga qaytib kirsangiz hozir mana shunda har ham shunaqa qilib yurish yodingizdan chiqmasin mana bunday bo'lib qolsa telegramingiz ochiq qoladi har doim mana shunday yopib yuring qulfni endi qaytib kiramiz mana bizdan parol so'rayapti boyagi kiritgan parolimizni kiritamiz ellik to'rt avtomatik to'rt mana avтоматический kirgizib yuboradi bugungi mavzu shu edi hammaga omad endi esa u kodni qanday yo'qotishni o'rgataman bu uchun yush nuqta sozlamalar maxfiylik va xavfsizlikka ki kiramiz keyin ki esa kirish kodini bilan qulflash deganga yana qaytib kiramiz boyagi ki kiritgan kodimizni yozamiz ellik to'rt ellik to'rt keyin mana shunday menyu chiqarib beradi birinchi mana bu yerdagi menyu mana qulflash kirish kodi bilan qulflash degan mana o'shani mana buni o'chirib qo'yamiz mana endi telegramga qaytib kiramiz mana hech qanday kod bo'lmaydi mana bu yerdagi qulf ham yo'qolib ketgan chunki siz kodni o'chirib tashladingiz bugungi mavzu shu edi sizni kim kuzatayotganini bilib olgan bo'lsangiz uni darhol o'chirib tashlang